Jamiyat ravnaqiga kuchli turtki beruvchi omillar albatta dadil tashabbuslardan kuch oladi. Iqtisodiyot rivoji esa ana shu tashabbuslarning to'la-to'kis amalga oshishini ta'minlaydi. Iqtisodiy taraqqiyot o'z navbatida investitsiyalar, qulay sarmoyaviy muhitdan quvvatlanadi. Boshqacha aytganda, investitsiyasiz biror maqsadga erishish mumkin emas. Shu bois davlatimiz rahbari ushbu masalaga alohida e'tibor qaratmoqda va bu borada muhim qarorlar qabul qilib, keng qamrovli dasturlarni hayotga tatbiq etyapti. O'zbekiston iqtisodiy o'sishning yangi strategiyasini hayotga faol joriy qilib, yangi imkoniyat va innovatsiyalar kesishadigan markazga aylanishga intilmoqda. Shu jihatdan aytganda, poytaxtimizda o'z ishini boshlagan Toshkent xalqaro investitsiya forumi ko'zda tutilgan ayni maqsadlar ro'yobiga xizmat qiladi va vatanimizning sarmoyadorlar biznes uchun qulay mamlakat ekanligini yana bir bor amalda ifoda etadi. Tarixiy ahamiyatga ega mazkur nufuzli anjumanning ochilish marosimida O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev ishtirok etdi. Qayd etish lozimki, ushbu forumda ishtirok etish uchun xorijiy hukumat, vazirlik va idoralarning, xalqaro moliya institutlari va tashkilotlarning, chet elning yetakchi kompaniya va korporatsiyalarining vakillaridan iborat dunyoning 50dan ziyod mamlakatidan tashrif buyurgan 1,5 ming nafardan ortiq ishtirokchi ro'yxatdan o'tgan. Forumga Yevropa tiklanish va taraqqiyot bankining kommunikatsiya masalalari bo'yicha direktori Jonathan Charles moderatorlik qildi. Dastlab so'z O'zbekiston Respublikasi prezidentiga berildi. Davlatimiz rahbari o'z nutqida anjuman ishtirokchilarini samimiy qutlab, forumning bugungi kundagi ahamiyati, hamkorlikning ustuvor yo'nalishlariga alohida to'xtalib o'tdi. Hurmatli delegatsiya rahbarlari, hurmatli mehmonlar, xonimlar va janoblar. Avvalambor siz azizlarni birinchi Toshkent xalqaro investitsiya forumining barcha ishtirokchilarini mehmon do'st O'zbekiston diyorida samimiy qutlashga ijozat bergaysiz. Bugungi anjumanimizda xalqaro tashkilotlar va moliya institutlari hamda jahonning yetakchi kompaniyalar rahbarlari, mamlakatimizning asosiy hamkorlari bo'lgan davlatlarning yuqori darajadagi vakillarini ko'rib turganimdan xursandman. O'zbekistonga xush kelibsizlar. Hurmatli forum ishtirokchilari, O'zbekiston zamini ko'p asrlar davomida dunyoning turli mintaqalaridagi savdogar, ishbilarmon va tadbirkorlar e'tiborini o'ziga tortib kelgan. Buyuk Ipak yo'lining markazida joylashgan yurtimiz qadimdan Osiyo, Yevropa va Afrika qit'alarining karvon yo'llar tutashgan hudud sifatida mashhur bo'lgan. Xitoy, Hindiston, Eron, Vizantiya, Misr kabi mamlakatlarda shakllangan sivilizatsiya va madaniyat namunalari aynan qadimgi Mavrunnahr hozirgi O'zbekiston hududida uchrashib, bir-birini o'zaro boyitib kelgan. Buning natijasida 3000 yillik davlatchilik tarixiga ega mamlakatimiz uzoq davr mobaynida dunyoning savdo, iqtisodiyot, ilm-fan, madaniyat, san'at yuksak ravnaq topgan markazlardan biri bo'lib xizmat qilgan. Ushbu ko'hna zamindan yetishib chiqqan buyuk alloma va mutafakkirlar dunyoviy va diniy ilmlarning ulug' namoyandalari bugungi kunda ham butun insoniyatga xizmat qilayotgan noyob kashfiyot va bebaho asarlar yaratib, ularni jahon ahliga meros qilib qoldirganlar. Misol uchun hozirgi davrda ham dolzarb bo'lgan karantin tushunchasini Yevropada Avitsena nomi bilan tanilgan ajdodimiz buyuk shifokor Abu Ali ibn Sino bundan 1000 yil muqaddam birinchi bo'lib amaliyotga joriy qilgani tarixdan yaxshi ma'lum.
mashhur davlat arbobi, ayni paytda buyuk astronom bo'lgan Mirzo Ulug'bek esa 15-asrdayoq Samarqandda rasadxona qurdirib, mingdan ortiq yulduzlarning eng to'g'ri koordinatalarini aniqlab, ilm-fan rivojiga beqiyos hissa qo'shgan. Zamonaviy innovatsion va blokchain texnologiyalari va sun'iy intellekt negizini tashkil qiluvchi algoritm atamasi yana bir ulug' ajdodimiz Muhammad al-Xorazmiy nomi bilan bog'liq ekanidan sizlar albatta xabardorsizlar. Yuksak tafakkur egasi bo'lgan yana o'nglab vatandoshlarimizning o'tmishda fizika, geodeziya, kimyo, falsafa va tarix, me'morchilik, tasviriy san'at, ilohiyat va boshqa yo'nalishlarda yaratgan ilmiy kashfiyotlari hozirgi zamonda ham o'z ahamiyati va qimmatini yo'qotmasdan kelayotgani ayniqsa e'tiborlidir. Hurmatli xonimlar va janoblar, bugungi kunda O'zbekiston o'zining geografik joylashuviga ko'ra shimol va janubni, g'arb va sharqni magistral tranzit koridorlari orqali bog'lab turadigan Markaziy Osiyo mintaqasining o'zagi hisoblanadi. Biz buyuk o'tmishdan buyuk kelajak sari tamoyil asosida iqtisodiy, ijtimoiy rivojlanishimizni jadal davom ettirmoqdamiz. Bundan 5 yil avval biz harakatlar strategiyasini qabul qilib, uning doirasida keng ko'lamli demokratik islohotlarni amalga oshirish yo'lini tanladik. Ushbu islohotlar dasturi davlatimiz va jamiyatimizning barcha sohalarini qamrab olib, qonun ustuvorligini ta'minlash, raqobatni rivojlantirish, korrupsiyaga qarshi keskin kurash olib borish kabi muhim yo'nalishlarni o'ziga mujassam etgan. Biz birinchi navbatda ilgari investorlarni O'zbekiston bozoriga kirishi va erkin faoliyat yuritishiga to'sqinlik qilgan barcha omillarni bartaraf etib, tadbirkorlik uchun qulay sharoitlar yarata boshladik. Birinchidan, 2017 yilda milliy valyutamiz so'mning erkin konvertatsiyasini joriy qilib, xorijiy investorlar tomonidan foydani repatriatsiya qilish bilan bog'liq barcha cheklovlarni olib tashladi. Mana shu so'mimizning erkin konvertatsiyasi birinchi qadamlarimiz edi. Lekin biz birinchi bu qadamni qo'yganimizda ko'p qo'shnilarimiz ham, hamkorlarimiz ham bu narsaga ishonmagan edi. Bank va yirik korxonalarimiz ilk marta xalqaro reytinglar olib, jahon moliya bozorlariga chiqdilar. Dunyo bozorlariga milliy valyutamizda ham xalqaro obligatsiyalar chiqarildi. Shu bilan birga biz bank moliya sohasidagi islohotlarimizni tizimli ravishda davom ettirish zarurligini albatta yaxshi tushunamiz. Bu qilgan harakatlarimizni albatta davomi bo'lish kerakligini ham yaxshi bilamiz. Ikkinchidan, mamlakatimizda ochiqlik siyosatini ta'minlash uchun 90 ta xorijiy davlat fuqarolari uchun O'zbekistonga vizasiz kirish imkoniyatini yaratdik. Yana 60 ga yaqin mamlakat fuqarolariga esa yengillashtirilgan tartibda viza olish imkoniyati berildi. Bu ko'rsatkichlar bo'yicha O'zbekiston mintaqadagi eng ochiq davlat maqomini qo'lga kiritgani bugun hech kimga sir emas. Uchinchidan, korrupsiyaga qarshi kurashish O'zbekistonda davlat siyosatining eng ustuvor yo'nalishiga aylandi. Bu borada sa'y-harakatlarimizni amalga oshirish maqsadida alohida agentlik tashkil etildi. Bu sohada boshlangan ishlarimizni davom ettirib, iqtisodiyotda shaffoflikni ta'minlash va korrupsiyaga qarshi qat'iy kurash olib borish yanada kuchaytirilmoqda.
To'rtinchidan, mamlakatimizda yashayotgan har bir insonning huquq va erkinliklarini kafolatlash va to'liq himoya qilishni ham eng ustuvor vazifa sifatida belgiladik. 2 yil avval O'zbekistonda inson huquqlari milliy strategiyasi qabul qilindi va tarixda birinchi marta mamlakatimiz Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari kengashiga a'zo bo'lib saylandi. O'zbekistonni qonun va adolat mustahkam qaror topgan demokratik mamlakatga aylantirish, mustaqil va kuchli sud huquq tizimini shakllantirish eng oliy maqsadlarimizdan biri sifatida kun tartibiga qo'yildi. 5-dan islohotlarimizning muhim yo'nalishlari sifatida mamlakatda fuqarolik jamiyatini rivojlantirish va so'z erkinligini ta'minlash, demokratik media makon yaratish bo'yicha zarur choralar amalga oshirilmoqda. Ommaviy axborot vositalarini 4-chi hokimiyatga aylantirish, davlat idoralarining jamiyat oldidagi hisobdorligini oshirish borasida sezilarli natijalarga erishilmoqda. Bu borada eng muhim yutug'imiz shuki, biz jamiyatimizda yopiqlik muhitidan qutulib yangi O'zbekiston poydevorini aynan erkinlik, adolat, yana bir marta adolat tamoyillari asosida barpo etmoqdamiz. 6-dan ko'p yillar davomida mamlakatimizni turli qora ro'yxatlarga kiritilishi uchun sabab bo'lgan majburiy jumladan bolalar mehnatiga to'liq barham berildi. Buning e'tirofi sifatida yaqinda xalqaro nodavlat notijorat tashkilotlari koalitsiyasi Cotton Campaign hamda jahondagi mashhur brendlar tomonidan O'zbekiston paxtasi va tekstil mahsulotlariga nisbatan ilgari o'rnatilgan boykot bekor qilindi. 7-dan biz islohotlarimizning birinchi kunidan boshlab ta'lim va inson kapitalini rivojlantirishga alohida e'tibor berib kelmoqdamiz. So'nggi 5 yilda mamlakatimizda 21 mingdan ortiq yangi maktabgacha ta'lim muassasalari tashkil etilib, ushbu maskanlarda tarbiya olayotgan bolalarimiz qamrovi avvalgi 27%dan 67%ga ko'tarildi. Bundan tashqari 200ga yaqin yangi maktablar barpo etildi. 3000dan ortiq mavjud maktablar esa rekonstruksiya qilindi va to'liq jihozlandi. Shu o'tgan qisqa davrda 82ta yangi universitet va institut, jumladan 23ta xorijiy oliygoh tashkil etilib, oliy ta'lim dargohlarining umumiy soni 159taga yetdi. Natijada maktab bitiruvchilarining oliy ta'lim bilan qamrov darajasi oldingi 9%dan 28%gacha yetkazishga erishildi va bu yo'nalishdagi ishlarimiz davom ettirilmoqda. Barcha sohalarda bo'lgani kabi sog'liqni saqlash tizimida ham muhim islohotlar ishchil olib borilmoqda. Shifoxonalar va tez tibbiy yordam punktlarini dori-darmon va zarur buyumlar bilan ta'minlash maqsadida davlat tomonidan ajratilgan mablag'lar miqdori o'tgan davrga nisbatan 12 barobarga ko'paytirildi. 8-dan respublikamizda amalga oshirilayotgan soliq siyosati ham biznes sohasini rag'batlantirishga xizmat qilmoqda. So'nggi yillarda soliqlarning umumiy sonini 13tadan 9tagacha kamaytirdik. Mol-mulk, shaxsiy daromad va ijtimoiy soliq stavkalari 2 barobarga pasaytirildi. Shu bilan birga 6000ga yaqin import bosh stavkalari ham pasaytirildi. Shuningdek, o'tgan 5 yil ichida 200ga yaqin litsenziya va ruxsatnomalar bekor qilindi yoki soddalashtirildi. Tadbirkorlik subyektlari zimmasidagi soliq yukini yanada kamaytirish hamda soliq
mamurçiliğini takammıllaştırış çaraları tizimli ravuşta devam ettirilmekte. 9. Özbekistan'da harici investorlar bilen işleşinin yegane derke tamayili asasında mutlaka yangi tizim cari etilip sarmayadarlarga har tomonlama ko'mak beradigan barcha hududlar va tarmoqlarni qamrab olgan investitsiyalar vazirligi faoliyati yo'lga qo'yildi. Natijada iqtisodiyotimizga jalb qilingan yillik xorijiy investitsiyalar hajmi 3,5 barobarga oshib, oxirgi 5 yilda ularning umumiy qiymati 25 milliard dollarni tashkil etdi. Buning hisobiga 59 mingta investitsiya loyihalarining amalga oshirilishi 2,5 milliondan ortiq yangi ish o'rinlari yaratishga munosib hissa qo'shdi. Shuningdek, to'qimachilik, charm poyabzal, farmatsevtika, elektrotexnika, kimyo va neft kimyo qurilish materiallari oziq-ovqat sanoatlari va boshqa ko'plab sohalardagi qayta ishlash darajasini sifat jihatdan yangi bosqichga olib chiqishga hamda eksportning yillik hajmlarini salkam 20 milliard dollarga yetkazishga muvaffaq bo'ldik. 10-dan 2 yil avval mamlakatimiz tarixida birinchi marta kambag'allikni bartaraf etishni hukumat siyosatining asosiy maqsadlaridan biriga aylantirdik. Ushbu yo'nalishda alohida strategiya qabul qilinib, kambag'allikni qisqartirish vazirligini tashkil qildik. Natijada qisqa davr ichida 500,000dan ortiq oilani muhtojlar toifasidan chiqarishga erishdik. Umuman olganda 5 yil davomidagi harakatlarimiz o'zining ijobiy natijalarini bermoqda. Bu fikrni islohotlarimizning dastlabki yillaridayoq iqtisodiyotimizning yillik o'rtacha o'sishi 5%ni, sanoat sohasida esa 8%ni tashkil etgani ham tasdiqlaydi. Oltin valyuta zaxiralarimiz 27 milliard dollardan 35 milliard dollarga yetdi. Hatto koronavirus pandemiyasi avj olgan 2020 yilda ham mamlakatimiz yalpi ichki mahsuloti o'sishida ijobiy dinamika saqlab qolingani, 2021 yilda esa uning o'sish sur'ati 7%dan oshgani islohotlar yo'lining to'g'ri tanlanganidan dalolat bo'lib, bizni yangi amaliy marralarga da'vat qilmoqda. Muhtaram forum ishtirokchilari, mamlakatimizda 5 yillik islohotlar jarayonining eng muhim yutug'i sifatida bir fikrni to'la ishonch bilan ta'kidlash mumkin. O'zbekistonda islohotlar ortga qaytmaydigan muqarrar tus olgani real haqiqatdir. Yaqinda biz kelgusi 5 yilga mo'ljallangan yangi O'zbekiston taraqqiyot strategiyasini qabul qildik. Ushbu strategiya inson manfaatlari hamma narsadan ustun tamoyili asosida ishlab chiqilgan bo'lib, mamlakatimizda erkin fuqarolik jamiyati va inson kapitalini rivojlantirish, tadbirkorlik faoliyatini yanada rag'batlantirish, investorlar huquqlarini himoya qilish, xususiy mulk daxlsizligi va gender tenglikni ta'minlash kabi muhim vazifalarga qaratilgan. Strategiyamizning pirovard maqsadi davlatimiz va jamiyatimizning barcha soha va yo'nalishlarida inson qadri uchun g'oyasini hayotga tatbiq etish ko'zda tutilgan. Bu yo'nalishlar quyidagilardan iborat. 1. Mamlakatda iqtisodiy va siyosiy barqarorlikni ta'minlash choralarini ishchil davom ettirish. Jumladan, keng ko'lamli ma'muriy islohotlarni amalga oshirish va raqamlashtirishni joriy qilish orqali biznes uchun yanada qulay sharoit yaratish. Davlat boshqaruv tizimining natijadorligini oshirish orqali ishbilarmon va tadbirkorlarga ko'mak beradigan ixcham
ve yukarı samarali hükümet tizimini teşkil etiş közde tutulgan. İkinci yönelik, devletin iqtisadiyotdagi rolü ve ulushini keskin kıskartırış. Xalqaro moliya institutlari ve xorijiy konsalting kompaniyalari ko'magida davlat aktivlarini xususiylashtirish orqali 2026 yilga qadar eksklyuziv huquqlarni bekor qilish va davlat korxonalarini xususiylashtirish hisobiga 25 dan ortiq faoliyat turlari bo'yicha monopoliyalar tugatiladi. Ticaret banklarda transformatsiya jarayonlari davom ettirilib, bank aktivlarida xususiy sektor ulushi 60%gacha yetkaziladi. Davlat ishtirokidagi korxonalar soni kamida 3 baravarga qisqartiriladi. Fursatdan foydalanib forumda qatnashayotgan siz hurmatli investor va tadbirkorlarga oshkoralik, shaffoflik va raqobat tamoyili asosida o'tkaziladigan xususiylashtirish jarayonlarida keng ishtirok etishingiz uchun barcha sharoitlar yaratishimizni ta'kidlab aytmoqchiman. 3-chi yo'nalish. Mamlakatimizda infratuzilmani jadal rivojlantirish davom ettiriladi. O'zbekistonda xorijiy investorlar bilan birgalikda davlat xususiy sheriklik mexanizmini joriy qilgan holda energetika, transport, sog'liqni saqlash, ta'lim, infratuzilmani rivojlantirish va yo'l qurilish sohalarida umumiy qiymati 15 milliard dollarlik 200 dan ortiq loyihalarni amalga oshirish rejalashtirilgan. Barchangizni ushbu jarayonlarda faol ishtirok etib, o'zaro manfaatli loyihalarni amalga oshirishga taklif qilamiz. 4-chi yo'nalish. Iqtisodiyotimizni sanoatlashtirish doirasida boy xomashyo zaxiralarimizni chuqur qayta ishlash orqali yuqori qo'shilgan qiymatli mahsulotlarni ishlab chiqishni rag'batlantirish. Xabaringiz bor, O'zbekiston ko'plab foydali qazilmalar zaxirasi bo'yicha dunyoning yuqori o'rindagi 20 ta davlat qatoriga kiradi. Jumladan mamlakatimiz oltinning resurs bazasi bo'yicha dunyoda 2-chi, mis bo'yicha 7-chi, volfram bo'yicha 8-chi, kumush bo'yicha 9-chi, uran bo'yicha 12-chi, tabiiy gaz ishlab chiqarish sohasida esa 16-chi o'rinni egallaydi. Ushbu boy xomashyo resurslarini chuqur qayta ishlash kelgusi 5 yilda kimyo va gaz kimyo, misni qayta ishlash, elektronika, farmatsevtika, to'qimachilik va ko'plab boshqa sohalarda 120 milliard dollarlik investitsiyalarni jalb etish bo'yicha aniq loyihalar ishlab chiqilgan. Beshinchi yo'nalish. Inson kapitaliga investitsiya kiritish. Keyingi 5 yilda maktabgacha ta'lim sohasida 7000 dan ziyod yangi muassasalar tashkil etish orqali qamrov darajasi hozirgi 67% dan 80%ga yetkaziladi. Maktab ta'limi tizimi uchun o'quv dasturlari va darsliklar ilg'or xorijiy tajriba asosida to'liq qayta ishlanadi va qo'shimcha 1 million 200 ming o'quvchi uchun yangi maktablar barpo etiladi. Oliy ta'lim sohasidagi qamrov darajasi 50%ga yetkaziladi. Biz professional ta'lim tizimini ilg'or xalqaro standartlar asosida takomillashtirish, shuningdek zamon talablaridan kelib chiqib iqtisodiyotimiz ehtiyoji uchun IT va muhandislik yo'nalishlariga ixtisoslashtirishni ustuvor vazifa sifatida belgiladik. Masalan, Birlashgan Arab Amirliklari hukumati bilan birgalikda amalga oshirilayotgan 1 million dasturchi loyihasi ushbu yo'nalishdagi amaliy harakatlarimiz namunasidir. Maqsadimiz iqtisodiyotimizning driver tarmoqlarining yetuk va malakali mutaxassislar bilan to'liq ta'minlash.
alohida ta'kidlash zarur ki, O'zbekiston bugungi kunda iqtisodiy resurslar bilan birga katta insoniy salohiyatga, shu bilan birga zamonaviy bilim va chet tillarni puxta o'zlashtirgan yangi avlod kadrlariga ega. Bu yangi avlod kadrlar bizda eng katta boyligimiz hisoblanadi. Altıncı yönelik, memleketimizde taşkı savdanı yanada erkinleştiriş, eksport ve import faaliyeti için koşumça kolaylıklar yaratış. Uzbekistan yakın yıllarda cahan savda taşkilatıya tola kanlı azab oluşu için anık kademler koymakta. Hazırının uzıda Respublikamızda mahsulat işlep çıkarıcılar erkin savda arkalı 280 milyon istimalçı bölgen mintaqaviy bozorlarga chiqish imkoniyatiga ega. Bundan tashqari Yevropa ittifoqining kengaytirilgan preferensiyalar tizimi GSP Plus doirasida O'zbekistondan 6 mingdan ortiq mahsulot turlarini Yevropa bozoriga imtiyozli shartlarda eksport qilish mumkin. Shuningdek, milliy eksportchilarimizga qo'shimcha imkoniyatlar yaratish uchun hozirda Hindiston, Turkiya, Koreya Respublikası ve başka davlatlar bilan imtiyozli ve erkin savdo bitimlarini imzalash bo'yicha aniq choralar ko'rilmoqda. Mavjud transport koridorlarini diversifikatsiya qilish maqsadida O'zbekistonda ishlab chiqarilgan mahsulotlarni Trans-Afg'on yo'li orqali Janubiy Osiyoga, O'zbekiston, Qirg'iziston, Xitoy temir yo'li orqali Osiyo Tinch okeani mintaqasiga hamda Janubiy Kavkazni kesib o'tuvchi multimodal transport koridori orqali Yevropa mamlakatlariga yetkazish imkoniyatlarini yaratish uchun amaliy harakatlar olib borilmoqda. 7-chi yo'nalish. Mamlakatimizning investitsiya jozibadorligini oshirish, biznes muhitini yanada yaxshilash, bu soha rivoji uchun amaliy takliflarni ishlab chiqish maqsadida 2022 yildan prezident huzurida xorijiy investorlar kengashi yig'ilishlarini muntazam o'tkazib borish yo'lga qo'yiladi. Shuningdek, crowdsourcing platformasi va zamonaviy raqamli yechimlardan foydalangan holda barcha tarmoqlar va hududlardagi investorlar va tadbirkorlar bilan to'g'ridan-to'g'ri muloqot o'tkazishni davom ettiramiz. Bizning mamlakatimizda 20 avgust sanasi tadbirkorlar kuni sifatida belgilangan. Ayni shu kunda prezidentning tadbirkorlar bilan to'g'ridan-to'g'ri uchrashuvi bo'lib o'tadi. Men bugungi anjumanda ishtirok etayotgan barcha investor va tadbirkorlarni bo'lg'isi ana shunday muloqotda o'zlarining qiziqtirgan savol va takliflari bilan ishtirok etishga mamnuniyat bilan taklif etaman. Umuman olganda amalga oshirayotgan islohotlarimiz natijasida keyingi 5 yil ichida yalpi ichki mahsulotimizni 100 milliard dollarga, yillik eksport hajmini esa 30 milliard dollarga yetkazish ko'zda tutilgan. Xususiy sektorning yalpi ichki mahsulotdagi ulushi 80% ga yetkaziladi. Biz O'zbekistonning 2030 yilga borib aholisi o'rtadan yuqori daromad oladigan davlatlar qatoridan joy olishiga erishishni aniq maqsad qilib qo'ydik. Hurmatli do'stlar, oxirgi yillarda dunyoda yuz berayotgan pandemiya sinovlari, iqtisodiyot sohasidagi mavjud qiyinchiliklar va boshqa muammolar bizni nostandart choralar ko'rishga, yangicha vaziyatda ishlash va natijaga erishishga o'rgatmoqda. Dünyadaki bugünkü murakkab vaziyatta ham O'zbekiston yashash va ishlash uchun tinch va xavfsiz makon sifatida tanilganini hech kim inkor qilolmaydi. Biz investorlar uchun eng qulay va jozibador sharoitlarni yaratish bo'yicha harakatlarimizni yanada jadallashtiramiz. Islohotlarni amalga oshirish jarayonlaridagi eng murakkab vazifa bu faqat qonunchilikni o'zgartirish yoki turli strategiyalarni ishlab chiqishdan iborat emas.
Bular albatta muhim, lekin eng asosisi odamlarning dunyo qarashini va fikrlashini o'zgartirish ekanini o'ylaymanki, dunyodagi barcha islohotchilar tan olsa kerak. Bugun ushbu zalda O'zbekiston Respublikasi prezidenti komandasi a'zolari, vazirlar, idoralar va mahalliy hokimliklar rahbarlari ham qatnashmoqda. Ularning hammasi yuqorida ta'kidlagandek yuksak malakali mutaxassislar, zamonaviy dunyoqarashga ega yangi O'zbekiston vakillari bo'lib, ushbu forumga tayyorgarlik doirasida mendan aniq-aniq topshiriqlar olgan. Bu rahbarlar forumga tashrif buyurgan siz hurmatli mehmonlarimiz bilan amaliy va o'zaro manfaatli hamkorlik o'rnatish, yangi loyihalarni ishlab chiqish eng muhimi investor va tadbirkorlarga har tomonlama qulay sharoitlar yaratish uchun muntazam ishlashga tayyor va har bir tarmoqda rahbarini va hududda rahbarlarini aniq-aniq takliflari, loyihalarini ham o'zlari bilan olib kelgan. Men o'ylayman, mana bugungi ochilishdan keyin sizlar bilan muloqotda natijalarga erishasizlar va men aytganimdek, bular hammasi sizlarga albatta sharoit va imkoniyat yaratadi. Shuningdek, forum ishida xorijiy sheriklarimiz bilan yangi hamkorlik aloqalarini o'rnatishga tayyor bo'lib turgan O'zbekistonning yetakchi tarmoq birlashmalari, xususiy kompaniyalar va korxona rahbarlari ham ishtirok etmoqda. Forum doirasida sizlarning e'tiboringizga O'zbekistonda o'z biznesingizni samarali yuritishingiz uchun mavjud sharoitlar va yangi istiqbollar to'g'risida keng ma'lumotlar beradigan 30dan ziyod tadbirlar bilan bir qatorda 200dan ortiq jozibador loyihalar takliflari ham havola etiladi. Hurmatli investorlar, xonimlar va janoblar. Ma'lumki, hozirgi zamon butun jahon iqtisodiyotini raqamlashtirish jarayoniga o'tayotgan yashil texnologiyalar va innovatsion taraqqiyot har qanday soha va biznes rivoji uchun ustuvor ahamiyat kasb etayotgan bir davrdir. Biznes va tadbirkorlik xalqaro iqtisodiy aloqalar uchun beqiyos imkoniyatlar ochilayotgan mana shunday sharoitda sizlarni qadimiy sivilizatsiya va madaniyat maskani bo'lgan bugungi kunda yangilanish va islohotlar yo'lidan dadil borayotgan yangi O'zbekiston bilan amaliy hamkorlik o'rnatishga taklif qilaman. Alohida shuni ta'kidlamoqchiman, kelgan mehmonlarimizga mamlakatimizdagi muvaffaqiyatingizni ta'minlash uchun, hamma ishlaringiz yaxshi ketish uchun, sharoit yaratish uchun men prezident bo'lib, men sizlarga kafolat bermoqchiman. Besh yilda birinchi marta bunday forum o'tkazyapmiz. Biz 5 yilda katta-katta qarorlar qabul qildik, qonunlar o'zgartirdik. Eng katta narsa ochiqlik, erkinlik, tadbirkor emin, erkin yashash uchun sharoit va manfaatli sheriklik bo'lish uchun ko'p-ko'p imkoniyatlar mavjud bo'ldi. Endi mana biz zaminni yaratdik, sizlarni mana taklif qilib 200dan ko'proq loyihalarimiz bor. 30dan ko'p tadbirlar bo'ladi. Shuni hammasida sizlarga imkoniyatlar yaratish bo'yicha katta-katta dasturlarni namoyish etib, prezentatsiya qilamiz. Nima uchun? Bugun dunyo og'ir, tahlikali ishlarga qaramasdan kelganlaring bizga albatta katta kuch-qudrat bag'ishlaydi. Shu bilan birga bizga juda katta mas'uliyat bag'ishlaydi. Shuning uchun mana shu xorijiy sheriklarimizga, sarmoyadorlarga yana bir marta aytmoqchimanki, biz davlat bo'lib, men rahbar prezident bo'lib, sizlarga hamma sharoitlar yaratamiz albatta. Sizlarda shubha bo'lmas kerak, nimaga desangiz, biz bu kunlarga juda ko'p tayyorgarlik qildik. Mana bugun bizni tadbirkorlar bilan gaplashib, har bir hududimiz tarmoq rahbarlari bilan albatta gaplashasizlar. Ularni dunyoqarashi ham kechagidan mutlaqo boshqa. Biz haqiqatda mana shu investorlar bilan ishlashga tayyor va tizimimiz mukammal. Albatta ko'p ishlashimiz kerak. Men albatta aytdim, hali kamchiliklarimiz ko'p, lekin biz sizlar bilan birga muloqot qilib, ko'p narsalarni o'rganib, yana kerak bo'lgan qonunlarni o'zgartirib, biz korrupsiyaga juda katta kurash olib boryapmiz davlatimizda. Bu ham men o'ylayman, sizlarga ijobiy ta'sir qiladi ish yuritishlaring uchun.
barchangizni ulkan va mushtarak maqsadlarni amalga oshirish, o'zaro manfaatli sheriklik aloqalarimizni yangi yanada yuksak bosqichga ko'tarish uchun faol amaliy harakatlarga da'vat etaman. Anjumanimizning barcha ishtirokchilariga forum natijalari bo'yicha muhim va samarali kelishuvlarga erishishni men ishonaman. Bu birinchi bizda bunday forum. Ikkinchi forumga qatnashganlar sizlarda O'zbekistondagi ishlaringda kichkina bo'lsa ham o'zini tarixi bo'ladi. Keyin men bunday tashviqot qilishim kerak emas, lekin shu tashviqot qilmaslik uchun biz juda katta harakatlar qilamiz sizga sharoit yaratish uchun. Bugungi boshlangan O'zbekistondagi katta biznes forumimizda natijasi albatta ikki tomonlama manfaat olib kelishiga ishonaman. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Thank you very much indeed President Mirziyoyev for starting us. Jo'na prezident, katta rahmat. Bugungi yig'ilishimiz juda ham qiziqarli usulda ochib berganingiz uchun. O'tgan yillar davomida O'zbekistonga kelgan yutuqlar to'g'risida gapirdingiz va kelajak qadamlar to'g'risida gapirdingiz va mana endi keyingi notiqlarimizga o'tadigan bo'lsak, birinchi bo'lib Odirena Bassolardan boshlasak, Yevropada taraqqiyot va tiklanish banki prezidenti. Mana sizning bankingiz Yevropada tiklanish va taraqqiyot bankini O'zbekistonda hamkorlik borasida eng ustuvor nuqtalarini qayerda deb o'ylaysiz? Thank you very much. Dear President Mirziyoyev. Katta rahmat. Hurmatli prezident janoblari, avvalambor bizni taklif qilganingiz uchun minnatdorchilik bildirmoqchiman. Juda ham ajoyib bir yig'ilishda ishtirok etish imkoniyati yaratganingiz uchun va bu yerda biz islohotlarni kuchini va transformatsiya kuchini his qilmoqdamiz va bu juda ham ajoyib va ijobiy holat deb o'ylaymiz va butun dunyoda o'zi e'tiborini tortmoqda. Albatta ham Yevropada taraqqiyot va tiklanish banki o'tgan 5 yil ichida 3.3 milliard dollar investitsiya qildi va o'tgan yilda o'zida 600 million dollardan ko'proq investitsiya qildi. O'zbekiston iqtisodiyotiga biz nafaqat investitsiyalar, balki undan tashqari iqtisodiy yo'nalishlar, xususiy sektorga yordam berish va biznes bo'yicha maslahatlar berish va bu yerda trendlarni amalga oshirishda ish olib bormoqdamiz. Biz bu yo'nalishda faoliyatimizni albatta O'zbekistonda prezident tomonidan boshlab berilgan juda ham yuqori maqsadlarni ko'zlagan islohotlar dasturiga hamohang ravishda amalga oshirmoqdamiz. Keyingi 5 yil to'g'risida gapiradigan bo'lsak, biz birgalikda keyingi 5 yil ichida nima qilishimiz mumkin, nima qilishimiz kerak? Birinchidan, mana fikrimcha, biz birgalikda ishlashni davom ettirishimiz kerak. Mana shu islohotlar dasturi asosida va siz qo'ygan vazifalarni juda ham ta'sirlanganligim bilan alohida ta'kidlamoqchiman. Biz 3 asosiy ustuvor yo'nalishga e'tibor berishimiz kerak deb o'ylayman. Birinchisi bu barqaror ish o'rinlarini yaratish. Ikkinchisi fuqarolarga xizmatlarni oshirish va sog'lom yashil muhitni yaratish, O'zbekistonning keyingi avlodlari uchun xizmat qiladigan muhitni yaratish va uchinchisi esa raqamlashtirish va raqobatbardoshlikni oshirish. Barqaror ish o'rinlarini yaratish to'g'risida gapiradigan bo'lsam, birinchisi biz mana bu yo'nalishda faoliyatni davom ettiramiz va kichik va o'rta biznesni qo'llab-quvvatlaymiz, buning uchun treninglar o'tkazamiz, moliyalashtirishni amalga oshiramiz. Bizni o'tgan yillar davomidagi mijozlarimiz 25%dan ko'proqqa oshdi va biz ularni daromaddorligi va bandligini oshirishga alohida urg'u berdik va biz bu yo'nalishdagi moliyalashtirishni davom ettiramiz va yashil investitsiyalar e'tibor beramiz va yangi mahsulotlarni ishlab chiqarishda kichik va yosh tadbirkorlarga alohida e'tibor qaratamiz, chunki ularga alohida e'tibor qaratish kerak deb o'ylaymiz. Yana bir nechta omillarga alohida e'tibor qaratmoqchiman va ular juda ham muhim bo'ladi deb o'ylayman. Mana shu barqaror ish o'rinlarini yaratish borasida birinchisi, janob prezident o'zingiz aytib o'tganingizdek, bu restrukturizatsiya va xususiylashtirish, ayniqsa bank sektorida buni amalga oshirishga e'tibor qaratish. Yevropa taraqqiyot va tiklanish banki mana shu yo'nalishda ishni davom ettirishga va moliyalashtirishga tayyorligini alohida aytmoqchiman. Bu orqali biz banklarning salohiyatini oshiramiz va ular ko'proq mana shu real iqtisodiyotga moliya ajratishga va buni samarali amalga oshirishga muvaffaq bo'ladilar deb o'ylaymiz. Ikkinchisi, bu to'g'ridan to'g'ri xorijiy investitsiyalarga muhit yaratish va bu yo'nalishda muhim va qulay biznes muhitini yaratishga e'tibor qaratishimiz kerak. Bu bizda xususiylashtirish va tranzaksiya bo'yicha dasturlar, yo'nalishlar ishlab chiqilgan, xususan o'g'itlarni ishlab chiqish bo'yicha va bu yerda shaffof transformatsiya orqali biz
yaxshiroq investorlarni jalb qilishimiz mumkin bularni mamlakatga. Va mening fikrimcha bu dasturda eng asosiy yo'nalishlardan biri bo'lish kerak. Men buni sizning islohot dasturingizda asosiy yo'nalishlardan biri ekanligini ko'rganimdan juda ham muvaffaq bo'ldim. Va tengisi biznes muhitini yaratish va xususiylashtirish masalalari to'g'risida gapiradigan bo'lsak, bu tashqi savdo konsuli bilan kengashib, buni alohida gaplashamiz va iyun oyini boshida bu yo'nalishda alohida muloqotlar boshlaymiz va mana bugun o'zida janob prezident siz bilan va xorijiy investorlar o'rtasidagi muloqot boshlanadi va bu yerdagi o'zbekistonlik muhitlarni yanada ular uchun qulayroq sharoitga keltirish eng asosiy urg'u beriladigan mavzularni bilan bo'ladi deb ishonaman. Biz xususiy sektor to'g'risida gapirayotganmiz, mamlakatni salohiyatini ham oshiramiz va barqaror ish o'rinlarini yaratishga yanada qo'shimcha imkoniyatlar yaratamiz va daromad darajasini oshirishga muvaffaq bo'ladilar bu ish o'rindagilar. Ikkinchi asosiy vazifamiz bu fuqarolarga xizmatlarni oshirish va hozirgi va kelajak avlod uchun raqobatbardosh muhitni yaratish. O'zbekiston hozirgi kunda eng yuqori maqsadni ko'zlagan mamlakatlardan biri hisoblanadi va eng shijoatli mamlakatlardan biri hisoblanadi dunyoda va o'tgan 5 yil ichida erishilgan taraqqiyot to'g'risida gapiradigan bo'lsak, bu juda ham ta'sirchan deb o'ylayman. Va biz buni shu yo'nalishda hamkorligimizni rivojlantirishimiz kerak va eng ilg'or texnologiyalarni olib kelishimiz kerak, investorlarni jalb qilishimiz kerak deb o'ylayman. Bu yo'nalishda biz qo'shma investitsiyalarimizni ham rivojlantirmoqdamiz va xususiy kapitalni energiya infratuzilmasiga Navoiy va Olmaliqdagi tog' metall energiya kombinatlar bilan ish olib bormoqdamiz bu yo'nalishda va biz shu bilan birgalikda shaharlar va viloyatlar bilan ham ishlamoqchimizki, mana shu olingan daromadlarni va imkoniyatlarni kengaytirish yo'nalishida va ro'yxatdagi oxirgisi bu raqamlashtirish va biz bu yo'nalishda o'zbekistonlik hamkorlarimiz bilan birgalikda raqamlashtirish yo'nalishidagi ta'limni oshirishga ham e'tibor qaratmoqdamiz va bu yerda kichik va o'rta biznesga alohida urg'u bergan holda treninglarni amalga oshirishga alohida e'tibor qaratmoqchimiz va biz shu bilan birgalikda raqamli infratuzilmani yaratishga hissa qo'shganimizdan juda ham mamnunmiz. Bu yerda Markaziy Osiyoda yuqori tezlikdagi internetni ta'minlash bu juda ham muhim hisoblanadi va bu kelajak uchun asosiy infratuzilma omillardan hisoblanadi. Qo'shimcha ravishda energiyaga investitsiyalar to'g'risida gapiradigan bo'lsak, bu yilda biz yangi raqamlashtirish avlodini yaratishga urg'u bermoqdamiz. Ilmiy tadqiqot institutlari, markazlari va raqamli texnologiyalardan foydalanish bo'yicha boshqa bir omillarni yaratish va logistikada rejalashtirishda va bularni hammasini jamlagan holda ish olib borish bo'yicha biz O'zbekiston hamkorlarimiz bilan birgalikda hamkorlik qilmoqdamiz. Ruxsatingiz bilan o'zimiz so'zimiz yakunida biz bir qator qiyinchiliklarni boshdan kechirayotgan davrda ekanligimizga alohida aytmoqchiman. Lekin shunga qaramasdan biz o'zimizni mijozlarimiz, O'zbekistondagi sheriklarimiz bilan mana shunday qiyin davrda doimo yonlarida ekanligimizni aytmoqchimiz va birgalikda mana shu qiyinchiliklarni yengib o'tishga tayyorligimizni aytamiz. Logistikani birga hal qilamiz, yangi imkoniyatlarni birga yaratamiz, yangi yo'nalishlarni birga yaratamiz deb ishonaman, chunki bu yangi imkoniyatlar ham demakdir. Shu bilan birgalikda bu yerda tarmoq yaratish va bog'liqlikni yaratish juda ham muhim ekanligi e'tibor qaratmoqdaman. Activity agenda which will be key in the coming future. Thank you very much. Katta rahmat e'tiboringiz uchun. Thank you very much indeed, President. Albatta, bizda hamkorligimiz oxirgi 5 yilda mutlaqo boshqa darajaga ko'tarildi va bugungi aytgan mana shu hamma takliflaringiz, ayniqsa 3 yo'nalish bo'yicha, birinchisi mana shu barqaror ish bilan ta'minlash, kichik va o'rta biznesni qo'llab-quvvatlash, xususiy sektorni qo'llab-quvvatlash. Albatta, men ma'ruzamda aytganimdek, juda katta shu xususiy sektorga biz juda ko'p imkoniyatlar yaratdik. Urganchda va Andijonda filiali ochgansizlar. Hozir Qashqadaryoda yangi yana filiali ochmoqchimiz. Albatta, sizni bankingiz bilan bizni tadbirkorlar ish tizimi o'zgardi va bular bankka ishonayapti. Men o'ylayman, sizni tashrifingiz yangi pog'onaga ko'tariladi deb ishonaman va biz mana shu bank bilan hamkorligimizni hozirgi aytgan katta-katta Navoiy kon metallurgiya, Olmaliq kon metallurgiya kombinati bo'yicha tarmoqlarimizni xususiylashtirish bo'yicha infratuzilma yo'nalishi bo'yicha katta loyihalarni birgalikda amalga oshiramiz va qabul qilayotgan yo'l xaritalarimiz juda o'zini samarasini beradi deb ishonaman. President, thank you very much indeed. Let us move on. Janob prezident, katta rahmat. Endi ruxsatingiz bilan keyingi notiqimizga o'tamiz. Prezident Asakawa, Osiyo taraqqiyot banki va ancha uzoq vaqtlardan beri
Osiyo Taraqqiyot Banki O'zbekistonda yaqinda hamkorlik qiladi. Sanoatni rivojlantirish, qishloq xo'jaligi iqtisodiyotining yashil yo'nalishlarini tarmoqlarni rivojlantirish bo'yicha keng qamrovli ish olib borasiz. O'zbekistondagi hamkorligingiz to'g'risida nima deya olasiz? Xususiy sektor bilan, davlat sektor bilan hamkorligida qanday ishlarga yana urg'u berish kerak deb o'ylaysiz? Thank you, Jonathan, for your question. But before, katta rahmat. Savolingizga javob berishdan oldin ruxsatingiz bilan O'zbekiston prezidenti janob Mirziyoyevga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Meni mana shu uchun ham ajoyib va o'z vaqtida o'tkazilayotgan tadbirga taklif etganliklari uchun ushbu forumga va shu bilan birgalikda bu yerdagi xususiy sektordan va xalqaro hamjamiyat vakillariga, hamkorlarimga ham minnatdorchilik bildirmoqchiman. Ko'rib kelganingiz uchun ham mamnunman. Biz mehmon do'stligidan juda ham biz katta taassurotda ekanligimizni aytish bilan yana bir bor bunga urg'u bermoqchiman. Osiyo taraqqiyot banki bilan O'zbekiston o'rtasida a'lo darajadagi hamkorligimiz 1995-yilda boshlangan. Mana shu mustahkam rishtalarimiz, hamkorligimiz juda ham ajoyib kombinatsiyani yaratishga imkoniyatda, nafaqat moliyalashtirish yo'nalishida, bu hamkorlikda ham ishlashimiz mana shu taraqqiyot rivojlantirishga yordam beradi. Ayniqsa eng ehtiyojmand aholi guruhlariga e'tibor berishga biz harakat qildik. Osiyo taraqqiyot banki xususiy sektorga ham mana shu yo'nalishga o'z hissasini qo'shishga imkoniyat yaratdi va bu O'zbekistonni kelajak uchun katta hissa qo'shadi. Ruxsatingiz bilan bir nechta fikrlarimni o'rtoqlashmoqchiman. Hamkorlikda 2018-2021 yilda alohida yutuqlarga erishdik. Birinchisi, bu sanoat rivojlanishi bo'yicha biz mintaqaviy infratuzilmani, xususan yo'llarni, temir yo'llarini qurish, rekonstruksiya qilishga hissa qo'shdik. Bu albatta ham savdoga ko'maklashdi, ham fuqarolarni o'zaro harakatlanishga yordam berdi. Shu bilan birgalikda biz energiya tizimiga ham hissa qo'shdik. Demak, energiya ishlab chiqish, uni transmissiyasi va distributsiyasi yo'nalishida o'z hissalarimizni qo'shdik. Ikkinchisi, bu qishloq xo'jaligini diversifikatsiyasi yo'nalishida va bunga kapital yordamini berish, xususan bog'dorchilikka ham alohida urg'u berishda biz o'z hissamizni qo'shdik. Bu albatta unumdorligi yuqori bo'lgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish va buni eksportini kengaytirishga imkon yaratdi va buni asosida fermer xo'jaliklari, dehqon xo'jaliklari daromadini oshirishga va qo'shimcha ish o'rinlarini yaratishga muvaffaq bo'ldi. Xususan bu yerdagi mashinalar bilan band aholining 1/3 qismi ayollar ekanligini inobatga oladigan bo'lsak, bu alohida ahamiyatga ega bo'ldi. Uchinchisi, biz eng kamida 10 million fuqaro yanada rivojlantirilgan qishloq va shahar infratuzilma xizmatlariga foydalanishga muvaffaq bo'ldi. 7300 ga yaqin aholi, demak 2020-yilda biz boshlagan ipoteka kreditlaridan foydalanishga muvaffaq bo'ldilar va biz 2012-yilda O'zbekiston boshlagan uy-joylar qurilish bo'yicha dasturni ham qo'llab kelmoqdamiz va hozirgi kunda biz Osiyo taraqqiyot bankini O'zbekistonning islohotlarini qo'llab-quvvatlash bo'yicha yo'nalishlar to'g'risida gapirar ekanmiz, bizning maqsadimiz albatta bozor iqtisodiyotiga o'tishga ko'maklashishdan iborat ekanligi o'z-o'zidan ayon va bu yerda albatta barqarorlik juda ham muhim, bu yerda hukumatning roli juda ham muhim va bu yerda moliyaviy vositachilik ham muhim rol o'ynaydi. Biz bu yerda infratuzilma, ijtimoiy xizmatlardan foydalanish imkoniyatlari va xususiy va davlat sherikchiligiga ham alohida urg'u berilmoqda. O'zbekiston davlat xususiy sherikchiligi yo'nalishidagi eng yirik mijozlarimizdan hisoblanadi. Bu yerda biz investitsion muhit to'g'risida gapirar ekanmiz, albatta xususiy sektorga imkoniyatlarni kengaytirish yo'nalishida ish olib bormoqdamiz va bu yerda iqtisodiy rivojlanishga ham imkoniyat qaratmoqdamiz. Shu bilan birgalikda davlat tashkilotlari bilan, korxonalar bilan kichik va o'rta biznes hamkorligiga ham urg'u bermoqdamiz. Energiya tizimida biz O'zbekiston bilan hamkorlikda xususiy sektorni aynan energiya ishlab chiqarishga va uni distributsiyasiga jalb qilishda faoliyat olib bormoqdamiz va bu yerda bozorga asoslangan uzoq muddatli moliyalashtirish va raqobatga asoslangan uy-joylar uchun kredit olish va moliyalashtirish yo'nalishida ham ish olib boradi. Qisqa qilib aytadigan bo'lsak, O'zbekistonni investitsiya muhitini kengaytirish va qo'llab-quvvatlash juda muhim hisoblanadi. Aynan infratuzilmani rivojlantirish bu erkin bozorni qo'llab-quvvatlaydi va rivojlanishga yordam beradi. Shu bilan birgalikda fuqarolarga xizmatlarni ham oshirishimizki, xususan qo'shimcha moliyaviy muhit yaratishga ham alohida e'tibor qaratishimiz kerak. Ichki resurslarni mobilizatsiyasi yo'nalishiga ham e'tibor qaratmoqchimiz. Bu yerda xususiy sektorga alohida e'tibor qaratgan holatda davlat investitsiyalari yo'naltirilgan yo'nalishlardagi hamkorlikni ham kengaytirishimiz lozim. Mana shu yo'nalishlarda va boshqa ko'plab yo'nalishlarda hamkorligimiz asosida biz juda ham aniq va
muhim natijalar ko'rishga muvaffaq bo'lamiz deb ishonaman. Ham O'zbekiston uchun, ham xususiy sektor uchun. Mana biz birgalikda ko'p yillar davomida ishlab kelmoqdamiz va yanada O'zbekistonni barqarorligini ta'minlashga hissa qo'shamiz degan umiddamiz. Katta rahmat e'tiboringiz uchun. Janob Asakova bilan yana bir marta sizga kelganingiz uchun minnatdorchilik bildirib, faqatda bizni hamkorligimiz juda katta tarixga ega, juda katta muvaffaqiyatlarga birgalikda erishyapmiz. Hozir aytgan hamma yo'nalishlaringiz bo'yicha albatta mana mandi ma'ruzamda ham aytdim, mana shu ayniqsa mana shu ehtiyojmand oilalarga e'tibor. O'zingiz qaytardingizki, ishlarimizda ajoyib yutuqlarga erishdik deb. Albatta u ajoyib yutuqlar bizni strategiyamizda 5 yillik tarixda qoldi. Endi yangi taraqqiyot strategiyamizni qabul qildik va mana siz bilan bugun albatta uchrashib, ko'p loyihalar bo'yicha alohida gaplashamiz. Mana shu yo'llar, temir yo'llar, energetika tizimi, ayniqsa siz juda katta, sizni bankingiz bizga ko'mak beryapti shu qishloq xo'jaligidagi islohotlarimizda. Bizda qishloq xo'jaligida islohotlarimizda hozirgi mana shu o'zingiz aytgan tahlikali zamonda ayniqsa g'allachilik bo'yicha sizlardan juda katta imkoniyat borligi va bizda birgalikda ishlashimiz bo'yicha ipoteka kreditlar bo'yicha katta e'tibor beryapsiz. Biz ipoteka kreditlarimiz bo'yicha xalqimiz endi mana shu o'tgan 5 yilda uy joyiga bo'lgan talabi oshib va ular mana shu hozirgi bizni qilgan ishlarimizdan rozi bo'lib, talab oshib boryapti yildan yilga. Shuning uchun ipotekaga bo'lgan e'tiborimizni ham birgalikda amalga oshirish va davlat xususiy sherikligimiz yo'nalishi bo'yicha ishlarimizni ma'lumotlayman tezlashtirib va siz bilan birgalikda kelishdik, yo'l xaritasi qilamiz, investitsiya muhitini kengaytirish bo'yicha birgalikda ishlarimizni jadallashtirish va sizni bankingizni vakillari bilan birgalikda bizni hamma soha tarmoq mana shu hududlardan kelgan rahbarlar bilan yana bir hamkorligimizni yanada samaradorligiga erishamiz degan niyatdaman. Thank you very much again, President Mirziyoyev, and thank you before that. Yana bir ro'yxatga rahmat, hurmatli janob prezident Mirziyoyev. Men Saudiya Arabistonlik do'stimizga so'zni berishman. Janob Faleh, Saudiya Arabistoni haqiqatan ham O'zbekistonda juda ham jadal ishlarni amalga oshirmoqda, xususan energetika sohasida. O'zbekiston sizlarga nima uchun mana shunday bir jozibador mamlakatlardan biri deb hisoblaysiz? What is it about Uzbekistan that makes it so attractive to investors from Saudi Arabia and that region? Well, thank you very much, Jonathan, and I think the thanks from me and all of this. Rahmat katakan, Jonathan, bilasizmi? Men o'z nomimdan va barchamiz nomimizdan janob prezident Shavkat Mirziyoyevga rahmat demoqchiman. Ya'ni bizlarni shu yerga yig'ganingiz uchun katta rahmat. Sizning rahbarligingiz ostida biz mana shu ajoyib anjumanda qatnashganimiz O'zbekiston mehmondo'stligi uchun ham rahmat demoqchiman. Ko'rib turganingiz qiyin vaziyat bo'lishiga qaramasdan dunyo miqyosida o'z vaqtida juda ham muhim bo'lgan mana shunday tadbir amalga oshirilyapti. Va bu ham o'ziga xos bo'lgan O'zbekiston rahbariyati ko'rsatgan tashabbus elementi deb qabul qilishimiz kerak. Chunki O'zbekiston bizni yaqin do'stimiz, bizni sherigimizdir. Sizning savolingizga javob beradigan bo'lsam, hurmatli janob Jonatan, nima uchun biz O'zbekistonga investitsiya qilyapmiz? Barcha sheriklar qatorida va O'zbekistonni do'stlar sifatida aytishimiz kerakki, stabillik yuzaga kelgan. Bundan tashqari kelajakni oldindan ko'ra ola biladigan bir mamlakat bo'ladigan bo'lsa, o'sha yerda ishlashga tayyormiz albatta. Yana bitta bizga masalan o'ziga xos bo'lgan ishonchni beradigan faktlardan biri, men aytgandek, juda ham kuchli rahbariyat bor O'zbekistonda, bilasizmi? Bu bizga ishonch bag'ishlaydi. Hozirgina janob prezident o'z chiqishlarida juda ham muhim so'zlarni aytdilar. Uzoq muddatni ko'ra bilish, qaysi yo'nalishlar bo'yicha qanday yo'nalishlar ko'zsatilgani haqida aniq fikrlarni aytdilar. Bu bizga o'ziga xos bo'lgan bir ishonchni bag'ishlaydi. Bundan tashqari O'zbekistonga bo'lgan ishonchimiz yanada ham kuchayadi. Masalan, meni mamlakatimda Saudiya Arabistoni 2030 yilgacha bo'lgan katta bir dastur bor va O'zbekistonda ham aynan shunday dastur qabul qilinayotganidan
biz juda ham xursandmiz. Saudiya Arabistoni va O'zbekiston o'rtasida juda ham bir-biriga yaqin bo'lgan o'xshashliklar ko'pdir. Nafaqat rahbariyat, siyosati, balki turli xildagi iqtisodiy dasturlarni amalga oshirish ham juda ham o'xshab ketadi. Shuning uchun o'ylaymanki, Saudiya Arabistoni O'zbekistonda ishlar ekan, biz nafaqat know-how yoki bo'lmasa kapitalni olib kelamiz. Balki o'ylaymizki, biz birgalikda kelajakni amalga oshiramiz. Janob prezident, men bu yerda 2016 yilda ham bo'lganman va undan keyin 21 yilda keldim. Bilasizmi, 5 yil ichida shunday bir katta o'zgarish bo'lganki, bularning barchasini sababchisi sizsiz, janob prezident. Rahmat mana shunday ajoyib rahbariyat va mana shunday o'zgarishlarni amalga oshirganingiz uchun. And I think important is that yana bitta muhim narsa bor. Bu nafaqat uzoqni ko'ra bilish, balki o'sha uzoqni ko'ra bilish asosida ishlab chiqilgan siyosat choralaridir. Ya'ni siyosiy choralar avvalambor biznesda, xususan tadbirkorlik rivojlanishi yoki bo'lmasa iqtisodiyotning rivojlanishiga juda ham katta ta'sir o'tkazadi. Ko'rib turganimizdek, O'zbekiston kelajakka tayyorlanish ham juda ham kuchlamaga oshirilmoqda. Masalan, energetika sohasidagi siyosiy choralar yoki bo'lmasa atrof muhitni himoya qilish choralari, innovatsiyalarni jalb qilish yoki tadbirkorlar uchun do'stona bo'lgan muhit yaratish. O'zbekistonga o'xshash mamlakatlar haqiqatan hozirgi kunda innovatsiyani juda ham katta amalga oshirishyapti. Innovatsiya avvalambor bu bilim degandir, bu ta'lim degandir. Undan tashqari innovatsiya iloji boricha mamlakat bozorlarini qo'shni mamlakatlar bozorlari bilan integratsiyasini ta'minlashga ham qaratilgan bo'lishi kerak. Biz ko'rib turibmizki, O'zbekiston haqiqatan ham xalqaro hamjamiyat bilan ishlashga tayyor. Hozirgi aytib o'tganingizdek, masalan, kerak bo'lsa yangi qonunlar ham qabul qilamiz dedingiz. Bu ham bizlarga juda ham katta ishonch bag'ishlaydi. Uchinchi faktor, nima uchun biz Saudiya Arabistoni O'zbekiston bilan ishlaymiz? Chunki O'zbekiston bozori o'zi juda ham katta bozor bo'lishiga qaramasdan, chunki O'zbekiston demografik nazardan asosan yoshlardir. Bundan tashqari O'zbekiston Markaziy Osiyoning o'rtasida joylashgan. Integratsiya orqali biz Markaziy Osiyoning boshqa mamlakatlariga bozorlarga ham chiqishimiz mumkin. Bu haqiqatan ham bizga juda ham katta bir kuch bag'ishlaydi. Tasavvur qiling, O'zbekiston hozirgi kunda juda ham katta hub va ushbu hub orqali biz boshqa qo'shni mamlakatlar bozorlariga bemalol kirib borish imkoniyatiga egamiz. Va siz aytib o'tganingizdek, janob prezident, O'zbekiston hozirgi kunda buyuk ipak yo'lini markazida joylashgan. Arab mamlakatlari biz ham mana shu buyuk ipak yo'lini bir bo'lagimiz. Hozir to'g'ri tovarlarni transportirovkasi samolyotlar orqali yoki bo'lmasa temir yo'l orqali amalga oshiriladi. Lekin bizni buyuk ipak yo'limiz hozirgi kunda asta-sekinlik bilan boshqa formatga o'rganib bormoqda. Bu raqamlashtirilgan yoki bo'lmasa texnologiyaga asoslangan buyuk ipak yo'lidir. O'zbekistonliklar bundan tashqari juda ham g'ayratli ishlaydigan insonlardir. Mana shu faktorlarga asoslangan holda nafaqat Saudiya Arabistoni, balki boshqa arab mamlakatlari ham O'zbekistonga kelib ishlashga tayyordir. Bundan tashqari 2.4 gigavatga teng bo'lgan energiya ta'minlovchi loyihalarni ishlab chiqamiz. Bular ham quyosh energiyasi, ham shamol energiyasi ishlab chiqaruvchi stansiyalardir. Va aytishim kerakki, ushbu stansiyalar qurilishi faqat boshlanishidir bizning hamkorligimizdan. O'ylaymanki, energiya sohasida bizda nafaqat qayta ishlab chiqaruvchi energiya resurslarida, balki ko'p gigavatlik yangi loyihalarni ham amalga oshirmoqchimiz. Bundan tashqari biz qishloq xo'jaligida oziq-ovqat ishlab chiqarishda ham turli xil loyihalarni ishlab chiqishga tayyormiz. Chunki hozirgi kunda ko'rib turganimizdek, dunyoning turli mamlakatlarida oziq-ovqat mahsulotlari yetishmovchiligini kuzatyapmiz. Hattoki ba'zi bir Yevropa mamlakatlarida ham o'ziga xos bo'lgan mana shunday krizis boshlanishini arafasida turamiz desak, mubolag'a bo'lmaydi. Shuning uchun oziq-ovqat resurslarini zaxiralarni ishlab chiqish ham iqtisodiy, ham siyosiy yo'nalishdir. Moliyaviy hamkorlik ham biz uchun juda ham qiziq yo'nalishlardan biridir. Bilamiz, O'zbekistonda privatizatsiya dasturlari amalga oshirilar ekan, biz bu dorada moliyaviy instrumentlarni ishlatish bo'yicha ham hamkorlikka tayyormiz. Sog'liqni saqlash inshootlari, turli xildagi kasalxonalarni raqamlashtirish. Bu ham o'ziga xos bo'lgan juda ham kerakli bo'lgan yo'nalishdir. Bu dorada ham biz sizlar bilan ishlashga tayyormiz va albatta ishlaymiz. Yoki bo'lmasa kimyoviy mahsulotlar, o'g'itlarni ishlab chiqish hozirgi kunda ham juda ham muhim yo'nalishdir. Bizni mamlakatimizda dunyoning eng yirik 5 kompaniyasidan biri joylashgan va biz ham O'zbekistonda o'g'it ishlab chiqarish
qilish markazlarini tashkillashtirish ham niyatlarimiz bor. Yo'q, tog' kon resurslarini ishlab chiqish bo'yicha, ya'ni fikrlar juda ham ko'p. Biz bu borada global mana shunday tog' kon kompaniyalarini O'zbekistonga olib kelishga ham tayyormiz. Va Saudiya Arabistonidagi mavjud bo'lgan resurslardan foydalangan holda yetkazib berish zanjirlarini ham birga ishlab chiqishimiz mumkin. Bu albatta iqtisodiyotga juda ham katta ijobiy ta'sir o'tkazuvchi loyihalar bo'ladi. Va eng asosiysi, janob prezident aytganidek, kichik va o'rta biznesni ish olib borishni jadallashtirish. Nafaqat shaharlarda, balki qishloq hududlarda kichik va o'rta biznes korxonalarga yordam berish. Ya'ni mikro tadbirkorlikni rivojlantirish loyihalari. Hozirgi kunda ular islom banklari yoki bo'lmasa O'zbekiston hukumati yoki bo'lmasa Saudiya Arabiston shaxsiy sektor vakillari tomonidan amalga oshirilayotgan fikrlardan biridir. 100 ming dollargacha bo'lgan masalan turli xil kreditlarni mayda biznes korxonalariga mikro qarz sifatida amalga oshirish. Ta'lim doirasida bizlar masalan Saudiyada kelib turli xildagi magistr programmalarini yoki bo'lmasa PhD dasturlari yoki bo'lmasa doktorlik dasturlarida qatnashishga ham o'zbekistonlik mutaxassislarga yordam berishga tayyormiz. Yana aytib o'tishim kerak, bu hozircha faqatgina bizni sherikligimizni boshlanishi va o'ylaymanki, bu kelajakda albatta bir juda ham kuchli katta dasturga aylanadi desam xato qilmagan bo'laman. Rahmat. Albatta minnatdorman sizdan. 16 yil bilan 21 yil kelganingizda farqni ko'rib, men o'ylayman, mana siz bilan uchrashganimizdan keyin ham katta-katta loyihalarni boshladik. Ayniqsa energetika bo'yicha mana Aquapower bilan boshlagan ishlarimiz o'zining natijasini berib, mana Qoraqalpog'istonda men yaqinda o'zim borib, mana shu tamal toshini qo'yib, shamol energetika bo'yicha ham ishlarimizni bilasizmi, bu O'zbekiston xalqini, O'zbekistonni ishbilarmonlar, tadbirkorlari bilan uchrashganimizda Saudiya bilan hamkorligimizda juda katta imkoniyatimiz borligi va bizni investitsiya vazirligi bilan qo'l qo'ygan yo'l xaritalaringiz o'zini natijalarini berib boshlagan. Lekin hozirgi aytgan hamma fikrlaringiz mana shu o'g'it ishlab chiqarish, bu hozirgi dunyoda oziq-ovqat xavfsizligi, xususlashtirish, sog'liqni saqlash sektorlarida men bekorga aytmayapman, kerak bo'lsa qonunni ham o'zgartiramiz, sharoitni ham. Nima gapsangiz, dunyoni o'zi o'zgaruvchan bo'lib qoldi. O'sha dunyoga qarab biz ham munosib o'zgarish qilib, sharoit yaratish bo'yicha, imkoniyat yaratish bo'yicha hamma qarorlarni qabul qilamiz. Kuchli davlat bo'lib, intizom bo'lib, tinchlikni ta'minlab, mana shu biz hamkorlarimizga kafolatlangan sharoit takror aytayapman, albatta buni yaratamiz. Energetika sohamizda juda katta ishlarimiz bor va aniq loyihalarimiz bor. Birgalikda buni ham amalga oshirib, kelgusi uchrashuvimizda, kelgusi forumlarimizda natijasi biz kutgandan 2-3 barobar katta bo'lishiga men buni ishonaman. Biznes soha vakillari bilan, katta kompaniya rahbarlari bilan kelib bizni forumimizda qatnashganingiz uchun yana bir marta o'zim minnatdorchilik bildirmoqchiman. Katta rahmat sizga. President, thank you very much again, and before that, thank you very much. Janob prezident, yana bir marta katta rahmat. Janob ministrga ham rahmat demoqchimiz. Keling, so'zni xalqaro moliyaviy korporatsiya vakiliga beramiz. Xonim Stefani haqiqatan ham bu yerda turli xildagi ishlarni amalga oshirgan, ya'ni xususan ularni tashkiloti turli xildagi loyihalarni. Nima deb o'ylaysiz, masalan, hozirgi kunda O'zbekistonda IFC, ya'ni xalqaro moliyaviy korporatsiya yana qaysi yo'nalishlarda ish olib borishi mumkin? The room where you would like to see more progress. So Jonathan, thank you, and let me first. Jonathan, bilasizmi, sizga ham katta rahmat. Avvalan bor, men janob prezidentga va barcha shu yerda nazir bo'lgan mehmonlarga o'zingizni tabriklashni bilmoqchiman. Bu yerda qatnashishni o'zi bir maroqli bir faktor. Bilasizmi, mana shu lockdown bo'ldi, karantinlar bo'ldi va birdan mana shunday ajoyib uchrashuv. Shuning uchun mana shu yerda qatnashayotganimdan juda ham baxtiyorman va barchangizga keyingi 2 kunda katta muvaffaqiyat tilayman.
As you know, Mr. President, the World Bank Group has a very long and deep partnership with the country. Janob Prezident, Jahon Banki haqiqatan ham O'zbekiston bilan juda ham uzoq muddatli sheriklikni amalga oshirib kelmoqda. Biz O'zbekistonda birinchi mana shu islohotlarni amalga oshirishda ham qatnashib kelganmiz va doimo O'zbekiston erishayotgan yutuqlarni qo'llab kelgan tashkilotlardan birimiz. To'g'ri, haqiqatan ham qiyin zamon. Iqtisodiy vaziyat ham o'zgarib bormoqda. Shuning uchun islohotlar ham doimiy ravishda o'zgarib boradi. O'ylaymanki, biz hukumat bilan birgalikda yangi O'zbekiston rejasini mana shu o'zgaruvchan vaziyatga qarab mamlakatni ham o'zgartirib boramiz. Birinchisi, O'zbekistonda haqiqatan ham yangi ish joylarini tashkillashtirishga biz qiziqamiz. Chunki O'zbekistonda masalan kichik va o'rta biznes vakillari 18% ish o'rinlarini ta'minlab beradi. Bundan tashqari inson kapitali buni ham rivojlanishga juda ham katta e'tibor berish kerak. Inson kapitali nafaqat erkaklarga, balki ayollarga ham moslashgan bo'lish kerak. Chunki ushbu mamlakatda ayollar soni ham anchagina. Bundan tashqari yashil o'sish savollari. Bu ham juda ham muhim savollardan biridir. Bu yerda biz energiya haqida gapirar ekanmiz. Energiya atrof muhitni ifloslantirmaydigan yoki bo'lmasa unga zarar keltirmaydigan yo'nalish bo'lish kerak. Buni qanday qilib amalga oshirish kerak? Birinchidan, amalga oshirilayotgan hozirgi islohotlarni davom ettirishimiz kerak. Ya'ni moliyaviy sektorda Asaka Bank, Promstroy Bank bilan birgalikda bizlar turli xildagi loyihalar amalga oshiramiz. Chunki hozirgi kunda O'zbekistonda kichik va o'rta biznesni kreditlarga bo'lgan talabi deyarli 10 milliard dollar deb baholangan. Bundan tashqari, shaxsiy sektor ham energiya sohasiga kirib borar ekan, ular ham yangi energiya ishlab chiqaruvchi texnologiyalardan foydalanish kerak. Yoki bo'lmasa tekstil yo'nalishini oladigan bo'lsak, masalan, O'zbekiston hozirgi kunda jahon ekonomikasiga juda ham yaxshi kirib boryapti. Bundan tashqari, biz yangi O'zbekiston haqida o'ylar ekanmiz, bizlar ishlab chiqaruvchi emas, balki ishlab chiqaruvchilar uchun imkoniyat yaratuvchi sifatida qabul qilishimiz kerak. Fundamental narsa sifatida aytishimiz kerakki, biz raqamli iqtisodni ham juda ham kuchlaytirishimiz kerak. Chunki COVID ko'rsatib o'tgandek, raqamlashtirish bu kelajakdir. Shuning uchun ko'proq balki mobil operatorlar bo'lishi kerak. Yoki bo'lmasa ko'proq raqamlashtiruvchi texnologiyalarni olib keluvchi kompaniyalarni chaqirish kerakdir. Va prezident aytib o'tgandek, biz insonlarda raqamli bilimni kuchaytirishimiz kerak. Chunki kelajakda barchasi raqamlashtirilgan bo'ladi. Ya'ni biz raqamlashtirilgan iqtisodni tashkillashtiramiz. Hozirgi kunda mamlakatdan faqat 1% elektron kommersiyaga hissa qo'shmoqda. Mamlakatdagi barcha kichik o'rta biznesni agar biz elektron tijoratga jalb qilsak, biz revolyutsiyani amalga oshirgan bo'lamiz. 4-chi yo'nalish bu xususiy va davlat sherikchiligi. Bu juda ham muhim yo'nalish. O'zbekiston dunyoda dengiz sportiga chiqishda eng kamida 2 mamlakat tomonidan to'silgan 2 mamlakatdan biri hisoblanadi. Shuning uchun ham bu yo'lga alohida e'tibor berishimizga bizda hani energiya, sog'liqni saqlash va ta'limni eng muhim yo'nalishlar deb urg'u bersak, mana shu go'yoki zaiflikni kuchlik tarafga almashtirish mumkin bo'ladi. Va shu bilan birgalikda aytmoqchimanki, hozirgi kunda oldingi ko'rganimdan ko'ra ancha ko'proq imkoniyatlar mavjud bo'lib bor ekanligini ko'rmoqdaman O'zbekiston va shuning uchun ham mana shu hamkorligimizni yanada rivojlantirishga bu hafta davomida bu masalalarni muhokama qilishga tayyor ekanligini bu bor ta'kidlab o'tmoqchiman. Katta rahmat. Yana bir marta Stefaniya xonim, sizga minnatdorman. Haqiqatda Jahon banki bilan bizda hamkorligimiz juda katta tarixga ega. O'zingiz aytgandek, yangi qirralarimiz ochilyapti, yangi imkoniyatlarimiz ochilyapti. Inson kapitaliga, ayollarga e'tiborimiz juda katta rivojlanyapti va bugungi mana shu siz aytganingizdek, bizda tekstil sohani jahon iqtisodiyotiga kirib boryapti deganingiz, hech kim bizga ishonmasdi bundan 5 yil avval. Mana shunday tekstil, umuman paxtachilik sohasidagi davlat xususiy sherikchilik yoki mana shu mulchilik shaklini mutlaqo o'zgartirib, hozir mana paxtachilikda va tekstil sohada katta o'zgarishlar. Shu bilan birga bu juda katta ishchi joylari yaratyapmiz. Buni natijasini xalqimiz ko'rib turibdi. Saudiya Arabistoni amirligi bilan qilayotgan 1 million dasturchini bekorga boshlaganimiz yo'q biz ishni. Nimaga desangiz, biz hamma sohani rivojlantirishga faqat va faqat raqamlashtirish bo'yicha mutaxassislarni tashkil qilishga harakat qilyapmiz. Agar bu mutaxassislarimiz hamma sohaga, tarmoqlarga
kerak bo'ladi. Zamonaviy tilni bilakkon raqamlashtirishga o'rgatib olib, bularni katta natijasini biz hozirdan sezib boshlayapmiz. Bular bizga o'zini ko'magini ko'rsatyapti. Va biz ta'limga, inson kapitaliga juda katta e'tibor beramiz va men o'ylayman, birgalikda bu sohaga hali ko'p rejalarimiz bor. Jahon banki bilan ishlashga va bu rejalar albatta 35 millionlik aholimizga o'zini ijobiy ta'sirini ko'rsatadi. Oldin aytganimizdek, siz bilan ishlash bizda tariximiz ham bor. Bu tarix faqat natijasini yaxshi beradi deb va bu bizga kelajakda juda katta imkoniyat beradi deb ishonaman. Sog'-salomat bo'ling, yana mana shu kelajakda uchrashib, mana shunday forumlarda bugunga aytgan yo'nalishlar bo'yicha albatta natijalar ham sezilarli bo'ladi deb umid qilaman. Sog' bo'ling. President, thank you very much. Stephanie von Friedeberg, thank you very much. Prezident janoblar, katta rahmat. Stephanie xonim, sizga ham katta rahmat. Albatta, yuzma-yuz ko'rishni o'ziga xos ustuvorliklari bor. Nutqimni tayyorlaganimda bir kishi keldi-da, menga O'zbekistondagi tekstil sanoatiga investitsiya kiritmoqchiman, bunga qanday qilsam bo'ladi dedi. Mana shu yuzma-yuz uchrashuvni foydalaridan bittasi. GSP Plus va boshqa imtiyozlar to'g'risida bilganimcha gapirib o'tdim. Mana shu narsalar hammasi mana shu investitsiya forumlari naqadar katta ahamiyatga ekanligini yana bir bor ta'kidladi. Mana endi keyingi nutqimiz Konstantin Limitovskiy, Osiyo infratuzilma investitsiya bankini vice president transport koridori to'g'risida gapirildi, buni ahamiyat to'g'risida sizning fikringizni bilmoqchi shu yo'nalishda. How do you see that? Yes, thank you Jonathan, and of course katta rahmat Jonathan. Albatta, transport koridorlari juda ham muhim ustuvor yo'nalishlardan biri hisoblanadi bizning bankimizga ham. Bu mavzuga kirishdan oldin ruxsatingiz bilan bizning bankimizda mana shu tarixiy bo'lib o'tayotgan marosimda ishtirok etgan juda ham mamnun ekanligimizni aytmoqchiman va buning uchun biz janob oliylari prezident Mirziyoyevga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Bizga mana shunday imkoniyatlar taqdim etganliklar uchun va shunday ajoyib mutaxassislar bilan, ishtirokchilar bilan yuzma-yuz ko'rishgan imkoniyat yaratganligingiz uchun minnatdorchilik bildirmoqchiman. Butun dunyodan bizni chorladingiz va O'zbekistonning bugungi kuni to'g'risida va shu bilan birgalikda kelajagi istiqboli to'g'risidagi fikrlarimizni o'rtoqlashishga imkon yaratganingiz uchun katta rahmat. O'zbekistonni yana bir bor qutlamoqchiman juda ham ajoyib marosimni tashkil qilganliklari bilan va bunday marosimlarda yana ko'plarini yillar davomida o'tkazishga musharraf bo'lishlarini tilab qolamiz. Bu nafaqat O'zbekiston uchun muhim, balki butun mintaqa uchun muhim bu narsa. O'zbekiston bizning bankimizning 57-ta ta'sischi a'zolaridan hisoblanadi. 2016-yilda biz buni tashkil qilganmiz va hamkorligimiz mana shu davrdan boshlab O'zbekiston bilan yaqindan hamkorligimizni amalga oshirib boryapmiz. Albatta, janob oliylari rahnamoligida va u kishini jamoalari bilan birgalikda O'zbekiston hukumati tomonidan juda ham yuksak va mustahkam yordamni qo'llab-quvvatlashni doimo his qilmoqdamiz va juda ham muhim yo'nalishlarga e'tibor qaratamiz. O'zbekiston infrastrukturani qayta tiklash bo'yicha va rivojlantirish bo'yicha loyihalarni amalga oshirmoqdamiz. Hozirgi kunda 1.2 milliard dollarlik 8 loyihani amalga oshirmoqdamiz. Bular yirik loyihalar va bular O'zbekistonda bizni barcha 105 ta a'zo mamlakatlarimiz ichida eng yirik bizning mijozlarimizdan 5-chi yirik mijoz bo'lib qolmoqda. Jonathan, sizdan transport koridori to'g'risidagi mavzuingizga qaytar ekanman. Ruxsatingiz bilan janob prezidentga yana bir narsani taklif etmoqchiman. 1000 yil oldin mana shu biz turgan zamin eng asosiy savdo nuqtalaridan, chorrahalaridan biri bo'lgan. Sharq bilan g'arbni bog'lab turgan. Va bu juda ham katta imkoniyatlardan dalolat beradi va biz bu yerda savdo bo'yicha va iqtisodiy hamkorlik bo'yicha bizda oldimizda juda ham katta imkoniyatlarni ochib beradi. Mana shu yo'nalish bo'yicha faol ish olib bormoqdamiz. Bugungi kunda biz Buxoro viloyatida ish olib bormoqdamiz va u yerda mahalliy yo'llarni takomillashtirmoqdamiz. Bu loyihani 380 xalqaro marshrut yo'li bilan ham bog'liq bo'lgan qismi bor. Shuning uchun bu xalqaro ahamiyatga ham ega deb o'ylayman. Va shu bilan birgalikda biz xuddi shunga o'xshagan loyihani Qoraqalpog'istonda ham va Xorazm viloyatida ham amalga oshirishni o'rganmoqdamiz. Hozirgi kunda biz Osiyo taraqqiyot bankidagi hamkorimiz bilan birgalikda Buxoro Xiva temir yo'lini elektrifikatsiyasini amalga oshirishga kelishib oldik va bunda ham yo'lovchilarni va transportirovka koridorini takomillashtirishga hissa qo'shishga qaror qildik. Bu albatta issiqxona gazlarini chiqarishni oldin ham oladi va biz bog'liqlik bo'yicha 1 milliarddan ortiq
miqdoriga ega bo'lgan loyihani amalga oshirmoqdamiz. Butun dunyoda albatta ishlab chiqarish va ta'minot zanjirlari o'zgarib bormoqda. Va pandemiya tufayli hozirgi kundagi notinchlik vaziyatlari tufayli bular o'zgarishlar bo'lmoqda. O'zbekiston esa mana shu davrda Osiyo va Yevropa o'rtasidagi ajoyib bir ko'prik vazifasini bajarish salohiyatiga ega va xuddi 1000 yillar oldin bo'lgani kabi mana shunday salohiyat hali ham mavjud O'zbekistonda va albatta mana shu bog'liqlikni, infratuzilmani yaratish, ertaga uchun buni shakllantirish nafaqat mamlakat uchun transport koridorlarini takomillashtirishga yordam beradi. Pandemiya tufayli, boshqa sabablar tufayli bunga majbur bo'lgina qolmasdan biz uzoq muddatlik boshqa sabab omillardan hisobga olish kerak. Demografiya o'zgarishi, iqlim o'zgarishi va prezident Zeynab Basu onim bilan fikrlarga qo'shilishaman. Raqamli transformatsiya, raqamli bog'liqlik ham juda ham katta ahamiyatga ega. Aynan Markaziy Osiyo mintaqasi uchun. Bu yerda nafaqat jismoniy bog'liqlik, raqamli bog'liqlik juda katta ahamiyatga ega. Mamlakatlar o'rtasida energetik bo'yichadagi hamkorlik ham mana shu mintaqa mamlakatlar uchun juda katta ahamiyatga ega. Bu o'rinda aytmoqchimanki, bu yo'nalishda bir qator loyihalar tilga olindi. Mana bu yerda bizning bankimiz ham ishtirok etmoqda mana bu loyihalarni qo'llab-quvvatlashda energiya hamkorligini oshirish bo'yicha va shu bilan birgalikda O'zbekiston prezidenti janoblariga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Ayniqsa energetika sohasi o'z qo'shnilariga ham yordam berayotganliklari, energiya xavfsizligi va uning transaksiyasi bo'yicha ham yordam berayotganligiga alohida ahamiyatga ega, shuncha alohida minnatdorchilik bildirmoqchiman. Nafaqat o'z mamlakatingiz, qo'shni mamlakatda aholi to'g'risida ham qayg'urayotganingiz uchun alohida katta rahmat sizga. Va bu bizning bankimiz O'zbekiston iqtisodiy rivojlanish va hamkorlikni oshirishga alohida e'tibor qaratadi va hamkorlikni davom ettirishga va uni qo'llab-quvvatlashga doimo tayyormiz va yangi strategiya biz bunga shu yo'nalishdagi hamkorligimizni yanada kengaytirishga mustahkam zamin bo'ladi va hamkorlarimiz bilan birgalikda O'zbekiston bu taraqqiyot yo'lida birga boramiz degan ishonchda bildirib qolishga muvaffaq bo'lganidan mamnunman. Katta rahmat. Albatta, mana shu Abiy banki bilan biz ochilgandan beri juda katta hamkorlik qilyapmiz. Siz o'zingiz aytgandek, mana shu hamkorlar ichida biz 8-chi o'ringa chiqqanimiz, investitsiyalarimiz, loyihalarimiz bo'yicha bu o'zining natijasini beryapti. Men ko'p marta bankda rahbari prezidenti bilan uchrashganimda birinchi mana shu iltimosim yo'l infrastrukturasiga bo'lgan katta e'tiborni qaratuvdik. Ichimlik suv bo'yicha mana hozir faqatda Buxoroni rahbariyati ham buxoroliklar biladi. Men Buxoroda birinchi bo'lib va'da berdimki, yo'l va ichimlik suv bo'yicha Abi bankimiz bizga katta ko'mak bo'ladi deb. Faqatda bu ko'mak bo'layapti va ishlarimiz natijasini ham xalqimiz ko'rib turibdi. Shuning uchun men alohida bankga, rahbariyatiga, prezidentiga va alohida sizga o'zingiz bugun mana shu bizda anjumanimizga kelib, kelajak strategiyamizga, kelajak yo'nalishlarimiz bo'yicha o'zingiz ham hozir ko'p masalalarni taklif berdingiz Qoraqalpog'iston va Xorazmda bo'layotgan ishlarimiz bo'yicha. Albatta, bu hammasi bizga juda katta ertangi mana shu infrastrukturamizni qurish bo'yicha katta o'zini ijobiy ta'sirini ko'rsatadi deb o'ylayman va raqamlashtirish bo'yicha aytdingiz, energetika bo'yicha aytdingiz. Bizda hozir 120 milliardlik loyihalarimiz tayyor. Albatta, bu loyihalarni shu har bitta bank bilan hamkorlarimiz bilan har bir tarmog'imizga, har bir hududimizga o'zi yo'nalishini, natijasini va pravort maqsadda odamlarni roziligiga yetkazadi. Shuning uchun mana hamkorligimizga ko'p bo'lmagan bo'lsa ham yil nuqtai nazardan, lekin natijadorlik nuqtai nazardan katta o'zini hissasini va o'zining natijasini beryapti. Katta rahmat sizga. Rahmat sizga. Thank you very much, President. Katta rahmat, prezident janoblari va Osiyo infrastruktura investitsiya banki vitse-prezidenti. Mana endi jahon savdo tashkilotiga o'tsak, bizni bosh direktor o'rinbosari Jan Chinjang biz bilan bu yerda bo'lib turibdilar. O'zbekiston paxtasini boykoti yechilishi juda muhim va O'zbekiston mana shu Yevropa ittifoqini GSP Plus dasturidan foydalanmoqda. Mana shular juda ham muhim. Mana endi mana shu O'zbekiston kompaniyalari uchun yangi imkoniyatlar to'g'risida gapirgan ekamiz. Bular to'g'risida fikringiz bo'lmoqchiman. O'zbekistonlik tadbirkorlar ham o'tiribdilar. Bular uchun ham juda muhim. Sizning fikringiz bilmoqchiman shu yo'nalishda. Thank you, Jonathan. Before responding, katta rahmat, Jonathan. Sizning savolingizga javob berishdan oldin, men O'zbekistonga minnatdorchilik bildirmoqchiman mana shu ajoyib investitsiya forumini ochganliklari uchun. O'zbekistonga oxirgi marta kelganda bir necha oy oldin, men
Buxoroga borishga muvaffaq bo'ldim va juda ham katta taassurot qoldirdi. Bu yerda qanchalik tez rivojlanish borayotganligini ko'rganimdan juda ham hayratga tushdim va bu yangi investitsiya mamlakati va Buxoroda buni ko'rishga muvaffaq bo'ldim. Va butun mamlakat bo'yicha holat shunday deya ishonaman. Albatta, mamlakatning rivojlanishi uchun aniq maqsadlar bo'lish kerak va davomiy harakat bo'lish kerak va yaxshi imkoniyatlar, sharoitlar tashkil qilinish kerak. Mening fikrimcha O'zbekistonda juda ham yaxshi imkoniyatlar mavjud. Hozir sizda juda ham katta salohiyatga ega bo'lgan rahbarlik mavjud, prezident Mirziyoyev janoblari boshchiligida va juda ham mehnatkash hukumat va aholi mavjud. Menimcha, bunday yuksak maqsadlar 2022-2026 yilga qo'yilgan maqsadlarga erişilishiga hiç şubham yok. Mana Jonathan siz qo'ygan savolga qaytar ekanmiz. Bir narsaga alohida urg'u bermoqchiman. Tadbirkorlik subyektlari oldida imkoniyatlar to'g'risida gapirar ekanmiz. Investitsiya siyosati va savdo siyosati bilan bog'liqligi nuqtai nazardan gapiradigan bo'lsam, mening fikrimcha to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar va savdo iqtisodiyot uchun juda ham muhim va ular bir-biri bilan juda ham bog'liq va bir-birini to'ldiruvchi. Bir tomondan savdo siyosati to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalarni jalb qilishda muhim rol o'ynaydi. Investorlarning qarorlari mana bir nechta omillarga asoslangan holda qabul qilinadi. Xususan bozor hajmi, resurslar narxi va qonun ustuvorligi, qonun tizimi, huquqiy tizim. Mana shu omillar boshqalarni qo'llab-quvvatlaydi. Biz hozirgi kunda ishlab chiqarish jarayonlari to'g'risiga e'tibor qaratarkanmiz, ishlab chiqarish bir mamlakatda o'zidan boshdan oxirgacha amalga oshayotgan holatlar juda kamdan-kam. Ishlab chiqarish bir nuqtasi bir mamlakatda boshlanadi, boshqa mamlakatda yakunlanadi. Shuning uchun ham savdo alohida e'tiborga molik bo'lmoqda. Bu yerda investitsiya siyosati va savdo siyosati mamlakatni dunyo ta'minot zanjiriga olib kirishga xizmat qiladi va bu O'zbekistonni mana shu nuqtai nazardan Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishiga katta ahamiyatga ega. Bu tashkilotga a'zolik bu mamlakatlar uchun juda ham katta imkoniyatlarni yaratadi. Birinchidan, Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish O'zbekiston tadbirkorlari uchun, eksporti uchun dunyodagi ko'p bozorlarga kirish imkoniyatini yaratadi va aholi turmush tarzini oshirishga xizmat qiladi. Ikkinchidan, ichki bozorni ochish orqali O'zbekistondagi sanoat subyektlari xorijiy kompaniyalar bilan hamkorlik qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Biznes hamkorligi orqali yoki qo'shma korxonalar tuzish orqali va bu esa o'z o'rnida qo'shimcha investitsiyalarni va ilg'or texnologiyalarni jalb qilishga yordam beradi va biznesni boshqarish bo'yicha yangi usullarni o'rganish imkoniyatini ham taqdim etadi. Uning natijasida O'zbekiston mahsulotlari dunyo bozorida yanada raqobatbardosh bo'ladi. Albatta, O'zbekiston mana shu yo'nalishdagi siyosatini xalqaro standartlarga mos ekanligini ta'minlashga ham xizmat qiladi va bu yerda boshqarishni rivojlantiradi, samaradorligini oshiradi va yanada to'liq raqobatbardosh bo'lishga imkoniyat beradi bunday dinamik rivojlanib borayotgan global iqtisodiyotda. Kichik o'rta biznes to'g'risida gaplashganmiz, bu iqtisodiy rivojlanish uchun juda katta ahamiyatga ega, lekin shunga qaramasdan mana shu kichik tadbirkorlik loyihalari COVID pandemiyasi davrida katta talafot ko'rdilar. Butun dunyoda 85% kichik korxonalar talafot ko'rdi va tadbirkorlarning 60% o'z ish o'rinlarini yo'qotishga majbur bo'ldilar. Mana shu yo'nalishda innovatsion siyosatlarni ishlab chiqish katta ahamiyatga ega bo'lmoqda. Mana shu yo'nalishda qo'llab-quvvatlash, yo'l-yo'riq ko'rsatish katta ahamiyatga ega. Shu nuqtai nazardan Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish O'zbekistonga mana shu imkoniyatlardan foydalanish uchun keng yo'l ochib beradi. O'zbekiston Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish bo'yicha o'z harakatini qaytadan yangiladi va Jahon savdo tashkiloti a'zolari O'zbekistonni mana shu sa'y-harakatini qo'llab-quvvatlamoqdalar va bu tashkilotga to'laqonli a'zo bo'lishiga xayrixohlik bildirmoqdalar. Jahon savdo tashkilotiga kirish hech bir mamlakat uchun oson bo'lmagan, lekin ishonchim komilki, birgalikda harakat qilar ekanmiz, O'zbekistonning a'zo bo'lishligi va shunga o'xshash xalqaro tashkilotlarga a'zo bo'lishga muvaffaq bo'ladi yaqin kelajakda. Hozirgina aytib o'tganimdek, O'zbekistonda barcha imkoniyatlar mavjud, lekin bir narsani qo'lga kiritish lozim. U ham bo'lsa, xalqaro savdo tizimi. Buni takomillashtirish kerak. Bu yilning o'zida 2022 yil Xitoy kalendarida taqvimida yo'lbars yili hisoblanadi. Yo'lbarsni kuchaytirish orqali g'oliblik yo'lini ochish mumkin bo'ladi. O'zbekiston uchun g'oliblikka erishish yo'li aynan Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lish bilan bog'liq deb ishonaman. Rahmat. Janobjon, katta rahmat. Har safar O'zbekistonga kelganda mana shunday yaxshi-yaxshi niyatlar aytasiz, istaklar bildirasiz va siz aytganingizdek, mana shu bizni Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lishga intilishlarimiz bejiz emas. Nima uchunligini siz o'zingiz hammasini hozir takror-takror mana shu eksportni rivojlantirish uchun, sanoat bozoriga mana shu investitsiyalar olib kelish uchun
va sanoatimizni rivojlantirish bo'yicha ishlab chiqarishni rivojlantirish uchun albatta biz juda katta harakatlar qilyapmiz. Siz bilan birgalikda mana sizning ko'magingiz orqali mana shu yo'lbars yilida yo'lbarslarcha harakat qilamiz va qanday og'ir bo'lmasin mana bugun bütün tadbirkorlarımız, Uzbekistan'daki tadbirkorlarımız, bizdeki hamkorlarımız, investorlarımız sizde birge kelganingiz ve biz bilen hamkor bo'lib, mana şu bizde tayyorgarligimizni qo'llab quvvatlaganingiz uchun kelgusi yillarda mana şu natijamiz o'zini Uzbekistan'da ham hamma imkoniyatlari, ochiqlik siyosati, investitsiya jozibadorligi, siz aytgandek xalqaro savdo tizimiga kirishni tezlashtirish bo'yicha oxirgi mana shu uchrashuvlarimizni natijasi shuni ko'rsatyaptiki, biz tanlangan yo'limiz to'g'ri, lekin buni birgalikda tezlashtirishimiz kerak. Katta rahmat sizga. Thank you very much indeed, President. Thank you to the World Trade Organization as well. Katta rahmat, Janob Prezident, Jahon savdo tashkiloti bosh direktori o'rinbosari. Juda ham ajoyib panel muhokamasi bo'ldi. Juda ham shijoatli. Janob Prezident, siz ruxsatingizga murojaat qilmoqchi. Mana bu yo'lbarslar to'g'risida gapirdik. Yo'lbarslar juda ham, demak, botir bo'ladi, qo'rqmas bo'ladi va bu yerda 2017-yilda biz Yevropadagi Tiklanish va taraqqiyot banki vakili bilan kelgan edik. Mana shu O'zbekiston ularni faoliyatini qaytarib boshlash uchun mana o'sha yerda siz juda ham shijoat bilan, botirlik bilan gapirdingiz. Islohotlarni boshlashga juda ham qat'iyat bilan gapirdingiz. Bu juda ham o'ziga xos yo'lbarslarcha harakat edi. O'shundan boshlab bizda katta taassurot qoldirdingiz. Bu nafaqat siyosat to'g'risida emas, bu yerda insonni yuragi, qalbi ham katta ahamiyatga ega. Siz yuragingiz bilan, qalbingiz bilan bu masalaga yondashganligingiz uchun ham mana mamlakatda natijalarni ko'ryapmiz va doimo buni biz his qilib turibmiz. O'zbekiston aholisi mana shu inson qadriga bo'lgan e'tibordan naflanmoqda, aholi farovonligi oshib bormoqda va biz albatta sizning o'zingizni, maqsadlaringiz, mamlakatning qayerda bo'lishini, qanday darajalarga erishishini xohlaysiz? Kelajakda qayerda ko'rasiz O'zbekiston rivojlanishini? To'g'risida fikringizni bilmoqchiman. How is it going to feel? What's it going to be like? Hamma bizni hamkorlarimiz mana nutsuzlaganda bizni islohotlarimiz to'g'ri yo'lda ekanligini va hammalari o'z yo'nalishlari bo'yicha bizga ko'mak berishlari, hamma mana bank rahbarlari, hamkorlarimiz bu aytishi bizga juda katta ko'mak beradi, bizga katta kuch beradi va hamkorligimizda albatta samarali davom etishga katta poydevor yaratadi. Men alohida sizni savolingizga javob berishdan oldin bularga yana bir marta o'zimni minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. O'n oltinchi yilda biz mana shunday katta katta marralarni qabul qilganda men ma'ruzamda ham aytdim, hamma odamlar ham bizga ishongan emas edi. Mana shunday qisqa fursatda mana shunday natijalar. Natijalarning eng katta narsasi bizda demokratik islohotlar, inson huquqini ta'minlash, insonni eng katta narsa emin erkin yashash. Ko'p qishloqlarda bo'laman, o'zim qishloqda katta bo'lganman va O'zbekiston sharoitidagi odamlarni, qishloq odamlarni niyatlarini, istaklarini va odamlarni ancha qiynalib qolganlarini o'z ko'zim bilan ko'rganim menga juda katta turtki berdiki, bunday yashashga, bunday iqtisodiyotni va bunday odamlarni hozirgi tilaklaridan inobatga olib, odamlarni xohishlarini inobatga olib, mana shu islohotlarimizni keskin olib bormasak, odamlar bizga ishonmasligini men bilardim. Shuning uchun albatta oddiy odamlar hayotini, ularni muammolarini bilish nuqtai nazaridan biz mana shu butun komandamiz bilan birinchi kundan boshlab, mana shu qasamiyat qabul qilgandan boshlab men bitta narsani aytdimki, bizda hamma yo'nalishlarimiz mana shu insonni rozi qilish. Qanday qilib shu insonlarni rozi qilamiz va qanday islohotlar amalga oshirishimiz kerak ediki, bugun mana shu birinchi yutuqlarga, birinchi natijalarga, mana shu bugun aytilgan ijobiy natijalarimiz bitta narsa, odamlar ishongan. O'zbekiston imkoniyati katta mamlakat. Agar biz mana shu imkoniyatlardan to'g'ri foydalanib, buyuk xalqimizni fikrlarini, yo'limiz to'g'riligini odamlarimizga ishontirib, mana biz taraqqiyot strategiyasini qabul qildik 2022-2026 yillarga. Erda hamma narsa batafsil yozilgan, nima qilishimiz kerak, kim qilish kerak, qanday qilish kerak, qaysi sohalarda biz o'zgartirishimiz, qay darajaga hamma sohalarda, tarmoqlarda, hududlarda nimalarga erishishimiz mumkin va
Şunda en katta narsa inson qadriga e'tibor berib, inson qadrini yuqori tarzda ko'rib, odamlar bilan bamaslahat ko'rib, biz bilasizlarmi, kichkina mamlakat emas, biz 35 milliondan oshdik. Bu juda katta mamlakat, O'rta Osiyoda eng katta mamlakat. Shu bilan birga 60%dan ko'prog'i bizda yoshlar. Mana men bugun aytgan maktabgacha ta'lim, xalq ta'limini mutlaqo o'zgartirdik. Oliy ta'limga mana sifat nuqtai nazardan 159 tagacha oliygohlar yetdi. 9%dan 28%ga yetkizdik. Bu raqamlarni aytish oson, lekin 5 yilda bu raqamlarga erishish oson emas. Endi mana shu raqamlar bilan birga hamma sohada biz sifat darajasiga yetishimiz va eng katta narsa mana shu yoshlarimizni ertangi kuni, bizni yoshlarimizni ertangi kunga ishonishi, bizni yoshlarimizni qanday murakkab ishlarga qodir ekanligini bütün jahon olimpiadalarga chiqib bolalarimiz faqat sportdan emas, lekin fanlardan birinchi o'rinlarda olib kelishi bu mana shu men bugun aytgan buyuk o'zligimizni anglash nuqtai nazardan biz bobolarimizdan meros qolgan ilmni agar izlanib o'zgarsak, o'zgartirsak, mana shu hozirgi qo'ygan rejalarimizni amalga oshirsak, albatta natijalarga erishamiz. Odamlarimiz natijalarni, o'zgarishlarni bugun ko'rmoqchi. Biz mahalla tizimini o'zgartirish bo'yicha katta-katta harakat qilyapmiz. Mahalla deganimiz jamiyatimizda eng quy pog'onasida xalqimizni dardi, muammolari ish bilan ta'minlash, tibbiyotda to'g'rilash, xalq ta'limini joy-joyiga qo'yish, maktabgacha ta'lim, ayollarga munosib ish joylar yaratish, shu bilan birga mana shu hammasi mujassam qilib eng quy pog'onada prezident o'zini vakillarini qo'ygani bejiz emas. Mahallada xalqda ovozini eshitib, hamma ishlarimizni, chora-tadbirlarimizni natijadorligini odamlar bizga baho bersa, o'shanda natija bo'ladi. Mening eng katta maqsadim odamlarni roziligiga erishish va odamlarni mana shu intilishlariga munosib ishlar qilish va ko'proq odamlar bilan muloqot qilish, davlat idoralari xalqqa xizmat qilish. Bizda oldin bunday emas edi. Men birinchi masala inson, jamiyat, keyin davlat deb qo'yaptim. Serg'ayratli, uddaburon xalqimiz bor. Shiddatli yoshlarimiz bor. Ana shularga ishonib albatta katta-katta marralarga erishishni tasavvur qilaman. Bugun o'tirgan bu forumimizda tadbirkorlarni insof, diyonat nuqtai nazarda aytsak, haqiqat va adolat nuqtai nazarda aytsak, albatta ularga juda katta keng yo'llarni ochib beryapmiz. Lekin hali bu kam, ular kutgandagi emas. Men buni juda yaxshi bilaman. Hali xususiy sektorga ham juda ko'p imkoniyatlar berolmayapmiz. Nima desangiz, imkoniyatlarimiz hali keng emas. Lekin biz mana shu imkoniyatlardan to'g'ri foydalanib, kelajakda taraqqiyot strategiyamizni birgalikda amalga oshirsak, jonajon vatanimizni, buyuk O'zbekistonimizni, yangi O'zbekistonning natijasi albatta xalqimiz kutgandek bo'ladi va shunga munosib butun komandamiz bilan xizmat qilamiz.